Hozir esa e'tiboringizni Toshkent viloyati Angren shahridagi yana bir mudhish holatga qaratmoqchimiz. Unda yo'l transport hodisasi haqida gap boradi. Shu yilning 17-noyabr kuni Toshkent viloyatining Angren shahrida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Gap shundaki, 1966-yilda tug'ilgan piyoda svetofor bilan tartibga solingan chorrahada piyodalar uchun taqiqlovchi qizil chiroq talablariga amal qilmasdan yo'lni kesib o'tayotgan vaqtida noma'lum transport vositasi haydovchisi piyodani urib yuboradi. Shundan so'ng haydovchi ma'lum masofadan so'ng to'xtab, avtoulovini yashiradi va voqea joyiga kelib, boshqa fuqarolarga yo'lda odam yotganligini aytadi. Piyodani kimligini surishtirib, hech kimi yo'qligini bilgandan keyin ichki ishlar organlariga xabar bermasdan voqea joyidan yashirinadi. Jabrlanuvchi zudlik bilan shifoxonaga olib boriladi. Piyodaning bosh suyagi jarohatlanganligi aniqlanadi. Voqea to'g'risida xabar olingan zahoti qochib ketgan haydovchini aniqlash yuzasidan tezkor tadbirlar boshlab yuboriladi. Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan hodisa sodir bo'lgan kunning ertasi kuni gumondor va uning mashinasi topiladi. Toshkent viloyati Angren shahridan o'tuvchi Angren Ohangaron yo'nalishining 175-kilometrida Nexia 2 rusumli transport vositasi piyodani urib yuborib, voqea joyidan yashiringanligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Surishtiruvlar davomida mazkur yo'l transport hodisasini 2002-yilda tug'ilgan fuqaro sodir etganligi ma'lum bo'ldi. Afsuski, piyodaning qoidalarga amal qilmasligi, haydovchining ehtiyotsizligi natijasida ushbu hodisa ro'y berdi. Haydovchining ham voqea joyidan atayin bilib turib ketib qolganligi juda achinarli holat. 17-noyabr kuni savxozdan o'rtog'imnikidan qaytayotgan vaqtimda Al-Aziz svetoforida yashil chiroq yonib turgan edi va Spark rusumli avtomobil turganligi uchun piyodani ko'rmay qolib, Sparkning oldidan piyoda chiqib yubordi va piyodani oldi 10 kirlov bilan turtib yubordim va chekiga olib mashinani piyodani chekiga oldim va yordam berdim va shok holatiga tushib qolganligim uchun voqea joyida yashirinishga harakat qildim. Men bu ishimdan afsusdaman. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Va boshqa haydovchilarga ham voqea joyidan ketib qolmaslikni tavsiya qilaman. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu jarayon yakunlangach, hodisa ishtirokchisining xatti-harakatlariga nisbatan qonuniy chora ko'riladi.